assalomu alaykum kuzatayotganingiz dunyo yangiliklari informatsion dasturi studiyada asal atabayeva shavkat mirziyoyev shanxay hamkorlik tashkiloti sammitiga jo'nab ketdi batafsil shu haqda. <laughs> shavkat mirziyoyev shanxay hamkorlik tashkiloti davlat rahbarlari kengashining majlisida ishtirok etish uchun 16 oltinchi sentyabr kuni tojikiston poytaxti dushanbe shahriga jo'nab ketdi sammitda tashkilotga a'zo mamlakatlar kuzatuvchi maqomidagi va muloqot bo'yicha sherik davlatlar xalqaro tashkilotlar delegatsiyalari rahbarlari ishtirok etadi davlat rahbarlari kengashining majlisida shanxay hamkorlik tashkilotining o'tgan 20 yildagi faoliyati hamda tojikiston raisligining yakunlari ko'rib chiqilib ko'p tomonlama hamkorlikning dolzarb vazifalari muhokama qilinadi global va mintaqaviy ahamiyatga molik masalalar yuzasidan fikr almashiladi sammit yakunida dushanbe deklaratsiyasi qabul qilinishi va boshqa hujjatlar imzolanishi ko'zda tutilgan shanxay hamkorlik tashkilotiga raislik o'zbekiston respublikasiga o'tishi sammitning muhim voqiyasi bo'ldi 6 oy davomida eng ko'p egizaklar qaysi viloyatda tug'ilgani ma'lum qilindi olti oyda eng ko'p egizaklar qaysi viloyatda tug'ilgani ma'lum qilindi o'zbekistonda 2021 yilning 1 iyul holatiga ko'ra uch ming tug'ilish qayd etilgan shundan 8527 nafari egiz tug'ilganlar davlat statistika komitasi ma'lumotiga ko'ra ushbu davrda eng ko'p egizak samarqand viloyatida eng kam egizaklar sirdaryo viloyatida tug'ilgan samarqand viloyatida 1100 nafar farg'ona viloyatida 992 nafar andijon viloyatida 867 nafar qashqadaryo viloyatida 812 nafar namangan viloyatida 715 nafar toshkent viloyatida 713 nafar surxondaryo viloyatida 640 nafar toshkent shahrida 586 nafar buxoro viloyatida 426 nafar jizzax viloyatida 415 nafar xorazm viloyatida 381 nafar qoraqalpog'iston respublikasida 369 nafar navoiy viloyatida 283 nafar sirdaryo viloyatida 228 nafar egizaklar dunyoga kelgan bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha kanalimizga obuna bo'lishni unutmang <laughs>